Canım açayım. Canım yapayım. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun Tesla Model X haqida gaplashamiz. Komplektda Tesla Long Range va bu Dual Motor, ya'ni oldida ham, orqasida ham avtomobilimizning motori bor. Emerlan taqili bizi bo'lsa kosmos ko'chamiz. Bu mashinani olganingizdan keyin uylanishingiz ham kerak emas. Chunki bu xotiningizdan ham aqlli, hamma aytganingizni bittada qiladi. Jonim, ishingni yop. Okeylar, mana bitta spoiler bekorga turmayapti, chunki avtomobilimiz juda ham tez, bu aerodinamika yaxshi bo'lish uchun qilingan. Avtomobilimizda polniy privod, ya'ni oldi ham, orqasi ham tortadi uni va juda ham mo'shni, ya'ni 680 ta ot kuchi bor, razgon 0 dan 100 gacha, atigi 4-6 sekund tashkil etadi. Mashina emas, samolyot u. Bu mashinada samolyotdan parashyutsiz ham sakrab olsangiz bo'ladi, chunki buni o'zining qanotlari bor, mana bunday qilib uchib ketaveradi. Qo'linglarni ham tutib qo'ymaydi, uy, tortib oladi mana bitta okeylar. Keyin mashinani qilichligi shu yerdan bilinyapti. Mana ham qaranglar, emblemasini uchlikda takoy o'zining mashinaga o'xshaydi, Ostri. Okeylar, tasavvur qilinglar, sizlar endi takoy delovoy strechaga keldingizda va mashinani ochkilik kelmayapti-da, ochib berish kerak, lekin hech kim yo'q, shoferingiz yo'q-da. O'sha paytda bundoq qilib 2 marta bossanglar. Rahmat jonim. Yoki deb tasavvur qiling, strechaga kirib keldingiz, sizga ishingizni kimdir ochganingizdan keyin yopib qo'yish kerak-da. Bunda o'shunaqa paytda jonim yoping desanglar. Bu ham chu qushga o'xshaydi, ana qanotini qushlimda ochadi-yu. Bu ham shuna qanotini ochadi. Belly Levitz-da. Yilin ekan borlar, Elon Musk brat. Pulni bersanglar qo'shimchasini Andijon pul kelgan o'ynatib yuboraman. Lekin mana mana bu qizil LED optikalariga kasal bo'lmagan odam bo'lmasa kerak, okeylar. Okeylar, bilasizlar, mashinada tarvuz olgan paytimizda aytgancha bagajnikimiz elektroprivodda. Tarvuz olgan paytimizda bagajnikda dumalab yuradi, bu mashinada lekin unaqa bo'lmaydi. Ham qaranglar, qattiq quduq qilib qo'yishgan. Voy, bu uxlasa ham bo'lar ekan, tak. Va shkort degan bagajnik. Если что, agar tarvuzingiz ko'p bo'lsa, yokida bu odamni olib qochib ketmoqchi bo'lsangiz, mana yoki mana Samoh aka hozir uxlab ketdim avtosalonni. Samoh aka misol uchun sig'alladi, misol, ya'ni orqada ham, oldida ham bagaj bor. Ham hazillashyapsan, qornim ham sig'maydi deyapti. Uka xonlar, aka xonlar, mana buni ko'rishingiz mumkin, mashinamizning saloni ham samolyotga o'xshaydi. Mana bitta quvvatli eshikli приборный panel, buni tushunguningizcha bir umringiz ham o'tib ketib qolsa kerak, u ham mayli, okeylar. Biz avtoblogermiz, mana bu приборный panelni zo'rg'a tablonni tushunib oldingiz-da. Oddiy odam bilmayman qanchada tushunadi buni. Zerikkanda Tesla bratchikiga yetsanglar, o'z uyiga olib borib qo'yadi, chunki bunda avtopiloti bor. O'zi Elon akam yomon erinchi odam ekanlar-da. Boshqa avtoproizvoditellar panorama dizaynli, labo dizaynli qilsa, Elon akam kelib bitta qilib qo'shib yuborishibdi, okeylar, labo bilan panorama qilib qo'yishibdi-da. Okeylar, bu mashinada o'rtog'ingiz ustidan yomon kulsanglar bo'lar ekanlar. Nima qilding? Mamma suvi. O'zi mashina g'irt zerikkan odamlar uchun ekan-da, mana qaranglar, patretkalar bitta-bittadan yonib, bitta-bittadan o'chadi xullas. Va yana bitta narsa, mana bu yerda ko'rishingiz mumkin, o'yinlar tiqilib yotibdi. Mana bu bloknot bor, rasm chizib o'tirishingiz mumkin ekan, okeylar. Va hozir bitta o'yin ko'rsataman, menga juda ham yoqib qoldi. Ash prava sotib olganlar yomon ko'raman-da. Ko'payib ketdi bor, okeylar, o'z mashinalar ham. Hoppa. Voy, yo'ldan qochamiz. Hurmatli do'stlar, yetarlicha informatsiya berib o'tdik deb o'ylaymiz va agar sizlarga obzor yoqqan bo'lsa va yoqmagan bo'lsa ham kommentariyaga belgilab o'tib ketishingizni xohlardim va keyingi obzorlarda nima mashinani ko'rishni xohlaysizlar, shuni ham yozib o'tib ketinglar. Hammaga rahmat. Sizlar bilan MXM Sound bo'ldi. Keyingi obzorlarda ko'rishguncha.